Hammaga assalomu alaykum, qadrdon jigarlarim, nima gap, qalaysizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Jigarlarim, mana biz азартник lar yana 4 million so'm depozit qilib keldik, onasini emsin. Xo'p, shu summani bir maksimalli bir 10 million, 12 millionga ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Ko'p kerak emas. Xo'p, Vabank depozit qilib keldik, jigarlarim. Shuni endi bir maksimalniy ko'tarmasak bo'lmaydi, onasini emsin. 20 milliondan oshiqroq qilmasak bo'lmaydi. Yaxshi. Чё-то man nimaga katta summa bilan uryapman? Chunki scratch card ertalab yaxshi beryapti, jigarlar. 3-4 kundan beri sinab kelyapman. Mana qaranglar, чётко beryapti. Ketini uzmayapti, jigarlar. Voy, onangni emmagur, 12 million. Voy, бля, jigarlar, nima deyapti bu, onasini emsin. Voy, mana aytdim-u, gapim ustiga, jigarlar, gapim ustiga bo'lyapti, блядь. Voy, блядь. Ko'ryapsizlarmi, qaranglar, ketini ketiga uzmaydi. Buni qaranglar, jigarlar. Просто ertalab promokodni unutib, jigarlar, bir depozit qilib ko'ringlar. Bir kirib o'ynab ko'ringlar, jigarlar. Zo'r beryapti, onasini emsin. Mana 4,5 soat, 4,5 depozitimiz kechikdi. Xo'p, buni qaranglar. Ketini ketiga uzmayapti, jigarlar, buni qaranglar. Просто scratch cardni o'zini o'ynab ketinglar, просто bomba. Buni qaranglar, jigarlar. Ketini ketiga uzmayapti, onasini emsin. Bitta tushirib olamiz, bitta tushirib olamiz. Xo'p. Bitta tushirib olish kerak, jigarlar, chunki oqib ketishimiz mumkin. Bir ikkita o'ynaysizlar shundoq qilib, keyin bitta ko'tarasizlar, jigarlar, katta koeffitsient bergandan keyin bitta tushirib olinglar, jigarlar. Mana уже to'rtlam berishni boshladi. Qani 1 million 200 mingga bormi nimadir? Ber endi. Voy, слишком ko'tarib yubordim. Voy, слишком ko'tarib yubordim lekin. Voy, jalab, to'rt yaxshi. Qaytar, qaytar, summani qaytar. Onangni emagur, qaytar yaxshi. Zo'r, mana jigarlar, qaranglar. Чётко beryapti. Balansimizni nolga tushirib qo'ymayapti lekin scratch card. Hop, блядь, давай bitta. Bitta нормальный X tashlagin. Блядь, zo'r, 4 koeffitsient. Hop, bitta давай. Bitta tasha. Bitta tashlay qolgin. Voy! Voy! Voy jalab! Voy! Ye! Ye, onangni emagur. Ye jalab! Necha X bu? Ye jalab, 60 koeffitsient berib yubordi. Ye, бля, jigarlar. Voy, бля. Voy, onangni emagur. Voy jigarlar. Voy, сука. Onangni emagur, yuragim ushlab qoladi hozir. Voy, бля. Voy, сука. Давай, jigarlar, Telegram kanaliga o'tinglar, konkurs qilib beraman, ya onasini emsin. 1000 dollarlik konkurs bo'ladi, jigarlar. Просто Telegram kanaliga o'tinglar. E, promokod kuchini ko'ryapsizlarmi, jigarlar? Shu ekranda yozib turgan promokodinglardan o'tinglar, jigarlar. Shuni 77 promokodidan o'tsanglar, jigarlar, ko'ryapsizlar qanaqa berishini. Ertalab kirib bitta o'ynab ko'ringlar, jigarlar. Ey, yorib yuborishim beryapti, onasini emsin, jigarlar. Voy, бля, ko'rdinglarmi? 60 koeffitsient berib yubordi, jalab. 60, блядь. Kimga bergan bunaqa? Kimi promokodi shunaqa foydali? Просто nos 77 promokod bilan o'tinglar. Linebet kontorasi, xohlasanglar Xbet, xohlasanglar Linebet, xohlasanglar 3-8 Stars, Yo'xobet, Xparibet, hammasidan o'taverasizlar ro'yxatdan. Telegram kanalida hamma APKlar bor, jigarlar. Va onangni emagur. YouTube profilimga kirsanglar, YouTube profilimda bor mana Telegram kanalimiz, jigarlar. Qaranglar, Telegram kanaliga shunday o'tish uchun mana ko'rsatib qo'yaman. Mana shu yerda bitta bosib Telegram kanaliga o'taverasizlar, jigarlarim. Va onangni emagur, qaranglar, блядь. Go Telegramga konkurs, jigarlar. Просто bo'ldi. Telegramga o'tinglar, bo'ldi.